O'zbek baquvvat bo'lgan eskidan. Olimpiada 124 yil oldin birinchisi Afinada, Gretsiyada bo'lgan. Ikkita o'zbek mahallani ichi bilan borib qatnashib kelgan. Yur, boramiz deb yur. Oltita sport turidan qatnashyapti biznikilar. Meni ham yozib qo'ying. Shokirov. Nimadan? Bilmayman, farqi yo'q. Bunda qadammi? Aka, farqi yo'q. Go! Deydi hali negr. Bu aka bundan keyin nima ekan? Qo'l tog'larda ko'tarib yurgan qo'li u. Bitta o'zi traktorda surib qo'yaverardi. Oy, o'zida nima gap? Deb haligini chochivardi. Bunday qilib aylantirib yuribdi. Tosh ko'tarish, meni ham yozib qo'ying. Ko'tarlarni yomon qilamiz biz. 6 ta sport turidan birni olibdi. Ana xo'jayini chaqiribdi, "Mana kim?" debdi. Bilmayman, chaqir. Yaxshimisizlar yigitlar, tuzmisizlar? Yaxshimisiz? Qayerdan keldilaring? O'zbekistondan. O'zbekiston, hozir kartani oching. Afina, voy voy. Qanchada keldilaring? 4 yilda keldik. Oting nima? Olim. Nimada kelding? Piyada keldim. Shuni nomini berib yuboring. Olim piyada.